O'zbekiston yetakchisi Shavkat Mirziyoyevning o'qituvchi va murabbiylar bilan o'tkazgan muloqoti soha fidoyilari uchun yangiliklarga boy bo'ldi. Davlat rahbari har doimgidek bu muloqotga ham quruq qo'l bilan kelmadi. O'qituvchilarning nafaqat mehnat faoliyati, balki shaxsiy hayotida ham mutlaqo o'zgarish yasash mumkin bo'lgan yangiliklar to'plamini ilgari surdi prezident. Misol uchun, endi yil o'qituvchisiga aylangan muallimlarga prezident sovg'asi sifatida uy-joy beriladi. O'zingiz ayting, bir paytning o'zida 208 ta o'qituvchiga g'oliblik uchun qachon uy berilgan? Umuman tarixda shunaqa voqea bo'lganmi? Yoki o'qituvchilarning oylik maoshi kamida 12 million so'mga yetkazilishichi? To'g'risi, bunaqasi hech qachon bo'lmagan. Biz ikkitagina misol keltirdik aslida. Ular ko'p. Davlat rahbari tomonidan ustozlar uchun e'lon qilingan top 10 yangilik bilan tanishsangiz, o'qituvchilarning yangi davri kelganiga ishonch hosil qilasiz. Yilning 30-sentyabr sanasi O'zbekiston o'qituvchilari, ustoz-murabbiylar hamda ta'lim tizimi xodimlari uchun unutilmas sana bo'lib qoldi. Shu kuni prezident Shavkat Mirziyoyev Pedagogik mahorat milliy institutida o'qituvchi va murabbiylar bilan muloqot qilib, ta'lim sifatini yangi bosqichga ko'tarish hamda o'qituvchilarni qo'llab-quvvatlash, pedagoglar mehnatini qadrlash bo'yicha ko'plab tarixiy tashabbuslarni ilgari surdi. Ularning ayrimlarini top 10 yangilik formatida e'tiboringizga havola qilamiz. Top 10-chi yangilik. Pedagoglarni kasb mahoratini oshirishda yangi tizim. Prezident tomonidan ilgari surilgan ushbu top yangilik bilan Abdulla Avloniy nomidagi Pedagogik mahorat milliy instituti tizimida mutlaqo yangicha davrga start berilmoqda. Tasavvur qiling, institutning 12 ta hududiy markazini zamonaviy qiyofaga keltirish va jihozlash uchun yaqin 3 yilda byudjetdan har yili 50 milliard so'm ajratiladi. Malaka oshirishda vazirlik, malaka oshirish markazi, maktab va bog'chani bog'laydigan vertikal tizim yo'lga qo'yiladi. Bundan tashqari, joylarda 1300 ta tayanch maktab va 200 ta bog'cha tanlab olinib, ulardagi yetakchi o'qituvchilar yosh pedagoglar uchun kasbiy rivojlanish kuni va kasbiy rivojlanish soatini tashkil etadi. Buning uchun yetakchi o'qituvchilarning ish haqqiga 20% ustama qo'shiladi. Top 9-chi yangilik: tarbiyaga oid raqamli kontent. Mana bu ta'lim va tarbiya uyg'unligini ta'minlashga qaratilgan haqiqiy top yangilik. E'tibor bering, endi sifatli ta'limning ajralmas qismi bo'lgan tarbiya va odob-axloq jarayonlari zamonaviy yondashuv asosida yo'lga qo'yiladi. Shu maqsadda prezident tashabbusi asosida Qori Niyoziy nomidagi tarbiya pedagogikasi milliy instituti yangidan tashkil etildi. U yerda yil yakunigacha ota-onalar, o'qituvchilar va o'quvchilar uchun tarbiyaga oid raqamli kontentlar yaratiladi. Ushbu kontentlar milliy tarbiya elektron platformasiga va yetakchi ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirilib, doimo yangilab boriladi. Top 8-chi yangilik: prezident maktablari va ixtisoslashgan maktablar tajribasi ommalashtiriladi. Bugun mamlakatimizda 14 ta prezident hamda 9 ta ijod maktabi faoliyat yuritmoqda va ularning tajribasi bosqichma-bosqich boshqa maktablarga ham joriy etilyapti. Navbatdagi top yangilikka binoan ushbu yo'nalishda yana 1000 ta umumta'lim muassasasida prezident maktablari va ixtisoslashgan maktablardagi baholash tizimi joriy etiladi. Eng muhimi, bu jarayonda tuman va shahar hokimlarining mas'uliyati keskin oshiriladi. Prezident topshirig'iga ko'ra, bundan keyin hududlarning birinchi rahbarlari faoliyatiga baho berishda ta'limning sifati, maktabdagi sharoit, o'qituvchilarning qadr-qimmati asosiy mezonlardan biriga aylanadi. Top 7-chi yangilik: kompyuter sinflarini yangilash uchun 400 milliard so'm. Bu top yangilikka binoan ta'limda sifat va raqobatni ta'minlash uchun raqamlashtirish darajasi oshiriladi. Masalan, o'tgan 5 yilda yurtimizdagi maktablar 13500 dan ortiq kompyuter sinfxonalari, 200 mingta zamonaviy kompyuter bilan ta'minlandi. Kelgusi yil yana 2000 dan ziyod kompyuter sinflari yangilanadi, bunga byudjetdan 400 milliard so'm beriladi. Ana shu kompyuterlarga elektron ta'lim kontentlari yuklanib, bolalar uchun mustaqil ta'lim olish imkoniyati oshiriladi. O'quvchilar murakkab konsepsiyalarni oson o'zlashtirishi uchun aniq va tabiiy fanlar bo'yicha virtual laboratoriyalar tashkil etiladi. Bu laboratoriyalar o'quvchilarga kimyoviy, biologik, fizik jarayonlarni virtual bajarish imkonini beradi. Yangi o'quv yilidan boshlab bunday laboratoriyalar har bir viloyatda 10 tadan maktabda tashkil etiladi. Davlat rahbari ilgari surgan bu top yangilik o'quvchilarning jahon standartlari darajasida ta'lim olishiga xizmat qiladi. Top 6-chi yangilik: o'quvchi o'rinlarini ko'paytirish uchun maktab ochadigan tadbirkorlarga imtiyoz.
Bu top yangilik ta'lim sohasidagi tadbirkorlarni rag'batlantirishga qaratilgani bilan diqqatga sazovor. Ya'ni yangi yildan boshlab xususiy sektorda o'quvchi o'rinlarini ko'paytirish uchun maktab ochadigan tadbirkorlarga 20 milliard so'mgacha kredit ajratiladi. Kredit foizining asosiy stavkadan 1,5 barobar oshgan qismi, aniqrog'i 7% byudjetdan qoplanadi. Shuningdek, yangi quriladigan xususiy maktab binolari uchun kommunal xarajatlarning 50% 5 yil muddatgacha byudjetdan to'lab beriladi. Tadbirkorlar o'z hisobidan maktab qursa, unga ketgan xarajatlar foyda solig'idan 2 yil davomida teng ulushlarda chegirib tashlanadi. Shuningdek, kelgusi yil byudjetdan ajratiladigan 3 trillion 200 milliard so'm hisobidan 375 ta maktab va 97 ta bog'cha rekonstruksiya qilinadi hamda yangilari barpo etiladi. Top 5-chi yangilik: Abdulla Avloniy nomidagi stipendiya va pedagog sinflar. Sohaga oid yana bir top yangilik. Bu yil 14 ta maktabda pedagog kasbiga qiziqqan 10-11 sinf o'quvchilari uchun alohida sinflar tashkil etildi. Kelgusi o'quv yilidan yana 60 ta maktabda, jumladan 10 ta ixtisoslashgan maktabda bu tajriba joriy qilinadi. Kelajakda ushbu sinflarni tamomlagan o'quvchilar shu yo'nalishdagi oliygohlarga kirsa, ularga 2-chi kursdan maktabga borib kasbiy mahoratini oshirish uchun imkon beriladi. Alohida qobiliyatga ega talabalarga dars o'tgani uchun oylik ham to'lanadi. Shu tariqa ta'lim bevosita amaliyot bilan uyg'unlashadi. Oliygohlarda haqiqiy dual ta'lim yo'lga qo'yilgan bo'ladi. Bu borada prezident tomonidan yana bir top yangilik ilgari surildi. Pedagogika yo'nalishida tahsil olayotgan iqtidorli talabalar uchun Abdulla Avloniy nomidagi stipendiya tashkil etiladigan bo'ldi. Top 4-chi yangilik: xalqaro olimpiadada oltin medal uchun 170 million so'm. Davlat rahbaridan navbatdagi top yangilik. Bunaqasi hech qachon bo'lmagan. Endi xalqaro darajadagi fan olimpiadalariga tayyorlash markazi tashkil etiladi. Rag'batlantiriladigan xalqaro fan olimpiadalari soni 18 tadan 22 taga yetkaziladi. Bunda nufuzli xalqaro olimpiadada oltin medal olgan o'quvchiga 170 million so'm, kumush medalga 102 million so'm, bronza medal uchun 68 million so'm mukofot puli beriladi. Shu bilan birga ana shu o'quvchilarning o'qituvchilari 50 milliondan 150 million so'mgacha mukofotlanib, ularga bir yilda 100%lik ustama olish imkoni yaratiladi. Ilk bor xalqaro fan olimpiadalarida g'olib bo'lgan o'quvchilar jamoasi rahbarlarini ham rag'batlantirish tizimi yo'lga qo'yiladi. Ya'ni har bir bronza, kumush, oltin medal uchun 5 milliondan 15 million so'mgacha mukofot pullari beriladi. Top 3-chi yangilik: o'qituvchi maoshi kamida 12 million so'mga yetadi. Navbatdagi top yangilik ham o'qituvchilarni moliyaviy qo'llab-quvvatlash, ularning mehnatini munosib rag'batlantirishni nazarda tutadi. Ya'ni kelgusi o'quv yilidan xalqaro standartlar asosida malaka sertifikatini berish yo'lga qo'yiladi. Sinovlarda 86 va undan yuqori ball olgan pedagoglar qo'shimcha 70% ustama oladi. Misol uchun, oliy toifali biologiya o'qituvchisi o'z fani bo'yicha xalqaro sertifikati bo'lsa 50%, direktor jamg'armasidan 40%gacha va yangi talabga javob bersa yana 70% ustama oladi. Shu tariqa uning umumiy oylik maoshi 4 million 500 ming so'mdan 12 million so'mga yetadi. Top 2-chi yangilik: pedagogik ta'lim klasterlari. Bu yana bir top yangilik. Endi maktabgacha, umumiy o'rta, o'rta maxsus, oliy ta'lim va malaka oshirish tizimida yagona uzviy zanjirni yo'lga qo'yish uchun pedagogik ta'lim klasterlari tashkil etiladi. Klaster tajriba sinov tariqasida dastlab Andijon va Buxoro shaharlaridagi pedagogika kollejlarida barpo etiladi va hududlardagi pedagogika institutlari boshqaruvida bo'ladi. Misol uchun, Andijondagi klasterda 100 o'rinli maktabgacha ta'lim muassasasi, 330 o'rinli umumiy o'rta ta'lim maktabi, 120 o'rinli kollej va 120 o'rinli litsey bo'ladi. Bunday kutilmagan tashabbuslar tufayli mamlakatimiz ta'lim tizimining sifat darajasi yuksalishi muqarrar. Top 1-chi yangilik: yil o'qituvchisiga uy-joy beriladi. Xuddi shunday, to'g'ri eshitdingiz. Endi o'qituvchilarga prezident sovg'asi sifatida uy beriladi. Bunaqasi hech qachon bo'lmagan. Davlat rahbaridan bunday sovg'ani olish uchun esa yil o'qituvchisi tanlovida ishtirok etib, tuman va shahar bosqichlarida g'olib bo'lish kerak. E'tibor bering, har yili tuman va shahardan g'olib bo'lgan 208 nafar o'qituvchi prezident sovg'asi sifatida uy-joy oladi. O'z kasbining ustasi bo'lgan o'qituvchilar uchun esa bu eng zo'r imkoniyat. O'qituvchini qo'llab-quvvatlash, pedagog mehnatini qadrlash deb mana buni aytadilar.